haligisi вообще страшный ю. Ijtimoiy tarmoqlarda Pirvalda dahshatli avariya yuz berdi. Sarlavhasi bilan tarqalgan xabar bo'yicha munosabat beramiz. Joriy yilning 16-may kuni soat 10:30'larda Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan M39 Samarqand-Toshkent avtomobil yo'lining 978-kilometrida Toshkent yo'nalishida 1995-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Qum-Tosh servis MCJ'ga tegishli bo'lgan Howo rusumli yuk transport vositasining tormoz tizimi ishlamay qolganligi sababli o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan Nurli to'lqin servis MCJ'ga tegishli Howo rusumli yuk avtomashinasining orqa tomoniga urilganligi natijasida yuk avtomashinasi ag'darilgan. Shundan so'ng shu yo'nalishning chap tomonida harakatlanib ketayotgan Sani rusumli yuk avtomashinasining old kabina qismiga borib urilib, yo'lning chap qismiga chiqib ketishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Ushbu yo'l transport hodisasi oqibatida tan jarohati olganlar yo'q. Pastlikka tushib ketganimda korobka skorosi turdi. Skorniyni qo'shib qo'ygandim. Mashina birdaniga tezlashib ketdi, tormoz ushlamay qoldi. Tormoz berdim, tormoz yo'q bo'lib qoldi, ushlamay qoldi. Haydovchilar yaxshi, shu mashinalarga ziyon yetgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jizzax viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilayotganligini ma'lum qilamiz.